Bugungi fermer yaxshi biladi, bir emas, bir necha ekin turlarini yetishtirish daromadni oshiribgina qolmay, turli xatarlardan ham himoya qiladi. Bir yo'nalishda kutilgan natijaga erishilmasa, boshqa yo'nalishdagi daromad zararlarni qoplab ketadi. Angor tumanidagi Ma'murqulov Shoqul fermer xo'jaligi faoliyatida ham mana shunday zamonaviy yondashuvning ham guvohi bo'ldik. Bizi fermer xo'jaligimiz asosan paxta, g'alla, pillachilikka ixtisoslashtirilgan. Hozirgi kunda 130 gektardan 120 gektar joyimiz, 70 gektar paxta, 69 gektar g'alla. Biz g'allani 29-30 may kunlari tovardanni 110% bajarganman. Hozirgi kunda Rossiyadan keltirilgan urug'lik grom navini o'rib boshladik. Paxtamiz 70 gektar paxta bo'lib, yuksalish navini ekkanmiz. Yuksalish navini hozirgi kunda 300 kilodan ikkinchi oziqani berib, suv bilan sug'oryapmiz. Mahalliy go'ng unga qo'shimcha qilib, suspenziya ishlarini olib boryapmiz hasharga qarshi. Fermer xo'jaligining yutuqlarida uning barcha a'zolarining birdek hissalari mavjud. Shu sababli ham fermer har yilgi daromadlardan xo'jalikni texnik ta'minlashga, ishchilarni moddiy rag'batlantirishga, ish sharoitini yaxshilashga mablag'lar ajratib keladi. O'tgan yil paxtamizdan biz 1 milliarddan oshiqroq daromad qilganmiz. Bu daromadimizga chet el traktoridan Nefholding traktorini olib kelib, shikchagimiz ishlayapmiz. Bu yil nasib bo'lsa, undan ko'proq daromad qilib, fermer xo'jaligimizni rivojlantirish uchun yana yangi chet eldan tashkil qilinayotgan texnikalardan olamiz. Ishchilarga rag'batlantirish qilamiz, yana qo'shimcha uy qurib berishga yoki dala shipon qurishlarga biz shular niyat turibman. Dehqonchilikdek azaliy kasbga zamonaviy yondashuvlarni joriy qilib, mehnat unumdorligini karrasiga oshira olgan fermerga aslo xormang deb qolamiz.